Bilmadim boshqalardan farqim bor edi. Ularda sodda ko'rinishda qo'limni emasdi. Ikki yuzlamachilik, ikkita niqobda bo'lish, hatto nigohlarimda nafs ham bo'lmagandi. Boshida bilinmadi, oxirida bilinarkan, posessivada derdim, baribir pulga taqalarkan. Tanloving to'g'ri bo'ldi, men bilan nima ko'rding? Uni olaman deb tegmadim, haqiqiy bo'lganim, hatto yomon ko'z bilan qarashni ham ravo ko'rmasdim. Boshqacha desam ko'chadagilardan farq qilmasdi. Boshida esingdami? Oh, what's up? Je suis dans le secteur. Hier tu m'attendais là. T'as fini Xalqqa urding so'kding, mehr bermading nafsga. Qul bo'lmagan suhbatlash besh mahal. Bittigina yo'li bor, problemani qiladi hal. Yaratilganlarga emas, yaratganga dardingni ayt. Hammadan birinchi kirib, hammadan oxiri chiqib ket. Ketma ket, u yuvada dog' tushgan listda qo'ygan bo'lsa beradi agar niyating bo'lsa chista. Avva asosiysi qilingan xato